Assalomu alaykum barchaga. Demak, bugun Google Google Map'ni ArcGIS Pro'da yuklashni ko'rib o'tamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi Google Chrome yoki brauzer, xohlagan brauzer. Google Map'ni ArcGIS Pro'ga yozish, Google Map in ArcGIS Pro, Google Map with ArcGIS Pro deb yozamiz. Farqi istalganini va bizga o'yin ochiladi yangi. Add Google Map to ArcGIS Pro degan coinage.com dan bor va bir nechta videolar bor va undan tashqari SogalGIS bor. Bu ikkalasiga ham kirsa bo'ladi. Xohlasangiz bu saytga kiramiz. Xohlasak boshdagi saytga kiramiz. Bu yerda tushuntirilgan shunchaki. Mana kirganimizdan so'ng qayerda eng oxiriga tushsak, mana bu yerda boshda screenshotlar bilan ko'rsatib qo'ygan nima qilishni. Va bu yerda silka qolgan, havola qoldirgan, ya'ni bizdagi Google Map, Satellite Hybrid, Terrain, Route and other va birinchi mana bu saytga kirsak ham xuddi shunaqa bizga havola qoldirgan. Map, Satellite Hybrid, Terrain, Route. Xo'p, ikkalasida ham saytlar havolalar bir xil. Umuman hech qanaqa farq ko'rmaysiz. Demak, bizda gibridida nimalar bo'ladi? Hozir ko'rib chiqamiz. Boshdagi birinchidan boshlaymiz. Mapni havolasini kopirovat qilamiz va ArcGIS Pro dasturini ochamiz va bundan add data from path, ya'ni mana bu joyda select qilamiz, ya'ni paste qilgandan so'ng add ni bosamiz va mana ko'rib turibsizlar, mana bunaqa bizning mapimiz paydo bo'ladi. Va buni save qilib ko'radigan bo'lsak, undan oldin yana bir narsani bilishlaringiz kerak, yana base map orqasidagi map qo'yishimiz uchun ArcGIS Pro'ning o'zida ham bor turli xil maplar. Masalan, mana bular hammasi barchasi maplar sanaladi. Biz masalan imagery'ni ishlatsak bo'ladi. World Imagery mana o'chirib qo'yamiz. Mana World Imagery bu ham razresheniyasi yuqori, ya'ni tasvir sifati yaxshi. Faqat bu World Imagery eski, ancha eski. Hozirgi Google'ni yuklaydigan bo'lsak, bu 2024-yildagi Google'ning tasviri. Xo'p. Endi buni World Imagery bilan save qilib ko'ramiz, ya'ni suzuvchi o'yin orqali. Xo'p, qaysi joy masalan vegetatsiya davri yaxshiroq bo'lgan yoki suvlik joylarmikan? Qaysidir joy ko'rsam, Buxoro, Navoiy region. Xo'p, masalan, Sho'rko'l suv ombori. Masalan, Tile'da boshqacha ko'rinadi, World Imagery'da boshqacha. O'zgarishlar ancha katta. Ikkalasi ham faqat bir narsani bilishlaringiz kerak. World Imagery ancha eski, 4-5-6 yil bo'lgandir, bilmadim, anchasi 3-4 yil bo'lishi ham mumkin. Aniq, lekin mana bu World Tile servis, ya'ni Google'ning tasviri bizga ancha yangiroq. Mana bu gibridini yuklashni maslahat beraman. Nima uchun gibridini yuklash kerak? Sababi gibridini yuklagan vaqtimizda bizga mana bunaqa zonalarni bo'lib beradi va bizda da masalan Oltinsoy ekoturizm ko'rib turibmiz-ku, masalan, mana shunaqa belgilab ketilgan mapni belgilarini ko'rsatib turadi bizga. Vijdon va keyin gibridini yuklamasdan satellitni o'zini yuklaydigan bo'lsak, ko'chiramiz va ArcGIS Pro'ga yuklaymiz. Tushadi, lekin yozuvsiz shaklda. Shunchaki kartani o'ziga, lekin hammasi baribir bir xil bo'ladi. Bir xil. Ikkalasi ham tile server va tile server bir xil, faqat farqi gibridida yozuvlar ko'rinib turadi. Gibrid bo'lmaganda shunchaki kartani o'zi. Bu hech qanaqa masalan individual indekslar bilan ishlamaymiz yoki bu raster deb olmaymiz. Shunchaki bu base map, ya'ni orqada turadigan. Buni nimaga ishlatsa bo'ladi? Otsifrovkaga, digitalizationga, raqamlashtirishga bemalol ishlatsa bo'ladi. Buni ham yaqinda boshlaymiz darslarni. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lganim shulardan iborat edi.